بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatlik otaxonlar, hurmatli akalar, muhtaram opa singillar, bugun muborak soatlarda Ramazonning ulug'vor daqiqalarida xonadoningizga g'oyibona bo'lsa-da hamdidor bo'lish baxtini yaratgan Parvardigor muvaffaq ayladi. Haqiqatan ham Ramazon oyini xursandchilik oyi deb bejizga aytilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlarini sharaflik hadislarida vaqtoki Ramazon oyi kelar ekan, bilib qo'yinglar, u baraka kelganligidir, Allohning rahmati bandalarga ziyoda bo'lgan, lutfi keng oy bo'lgandir deb marhamat qildilar. Mana bu hadisni o'ylab hammamiz bir borada tadabbur qilib ko'radigan bo'lsak, Ramazonning barakasini, fayzi futuhini ona diyorimizda bo'layotgan xatmi Qur'onlarda, ibodatlarda, taatlarda, buni munis onalarimizni chehralaridagi duolarida, otalarimizni qiblaga qarab qilayotgan iltijolarini ijobatda ham ko'rishligimiz mumkin. Ramazon oyi qanday oy? Ramazon oyi borasida barcha ulamolarimiz bir necha nufuzli go'zal bir hikmat durdonalarini xabar berganlar. Aynan Ramazon oyini tarbiya mashoyixlarimiz inson o'zining ahdini Robbisiga beradigan qasamiyotini vijdon oldidagi muhasabatun nafs, nafsini hisob kitobini tergovini qiladigan oydir deb Ramazon oyiga alohida baho berganlar. Sababi Ramazon oyi kelishligi bilan jannat darvozalari ochilib, Ramazon oyi kelishligi bilan mag'firat darvozalari ochilib, Ramazon oyi kelishligi bilan banda uchun eng katta xushnudlik, xursandchilik Robbi taboraka va taolo ro'zador bandani ro'parasida turib, bandamni qanday duosi bor, qanday iltijosi bor, qabul qilaman deydigan eng ulug' soat bo'lganligi uchun ham banda mana bu soatlarda Ramazondan tashqarida bo'ladigan 11 oydagi hayotini o'zgartirmoqlikka qasam ichmoqligi, ya'ni qasam ichmoqlik deganda ahdlashmoqligi, Robbisiga va'dasini yangilamoqligi, ey Robbim, fazling bilan, rahmating bilan duolar qabul bo'ladigan, Qur'on nozil bo'lgan ulug' bir oyda menga mana shu marhamatni muvaffaq qilgin deb duo qilmoqligi lozim bo'ladi. Hadisi qudsiyda aytiladiki, Muso alayhi salatu vasallam Alloh haq subhanahu va taologa, ya Robbi, meni juda ham ikrom qilding, juda ham meni ulug'lading, hattoki shu darajadaki o'zingni ovozing bilan men bilan mukolama qilding, men bilan mana shunday bir bevosita suhbat qilding, mendan ham erkaroq, mendan ham tantiqroq, mendan ham ulug'roq bu buyuk hurmatga ega bo'lgan biror bandang bormi? Alloh haq subhanahu va taolo, bizni oxirgi zamon ummatlarimiz bor, Muhammad alayhissalomni ummatlari bor, fazilatli bandam bor, ularga Ramazon degan ulug' ne'matni ato qilganman, ular Ramazon oyida ro'za tutadilar, yemaydilar, ichmaydilar, nojoyi so'zlardan o'zlarini ehtiyotlarini qiladilar, ularni nafaqat ro'za tutganda o'zlari yemoq ichmoqdan emas, ko'zlari ham, quloqlari ham, barcha javorihlari ham ana shunday nojoya ishlardan ro'za tutadi. Mana bu bandalarimni iftorlik soatlarida sen bilan ey Muso suhbatlashganimizda 70 ming parda to'sib turar edi. Endi bu Muhammad alayhissalomning ummatlari bilan, ro'zador ummatlari bilan meni oramda parda bo'lmaydi. Ular har vaqtoki duo qilsalar, duolarini ijobat qilaman. Har vaqtoki tavba qilsalar, tavbalarini qabul qilaman. Har vaqtoki istig'for aytsalar, istig'forlarini qabul qilaman deb va'da qilar ekan. Demak, Alloh haq subhanahu va taoloni mana shunday bir marhamatlari benazir bo'lgan ulug' bir oylarda turibmizki, bu oyda har bir insonga gunohlaridan mag'firat topish, Allohning rahmatiga erishib olish, jannatiylik libosini kiyib olish bir saodati bor ekan, bu fursatni g'animat bilmoqligimiz. Bu nima bilan bo'ladi? Ayniqsa mu'min o'zini ruhiy tarbiyaga ko'proq beriltirmoqligi. Albatta Qur'on o'qiyapmiz, Qur'on ishlayapmiz, ilm o'qiyapmiz, kitoblar mutolaa qilyapmiz, lekin Ramazon oyida aynan ulamolarimizni hayotlariga,
tarix zarvaraqlariga qaraydigan bo'lsak, ular ruhiy tarbiyaga ko'proq e'tibor berishgan. Ya'ni o'zlarini mana shunday marhamatlik oydan, ulug' fursatdan o'zlariga chiroyli bir istifoda qilganliklarini biz guvohi bo'lganmiz. Demak, biz ham Ramazon oyida mu'min musulmonlar zikrda bo'lib, tilimizni ham, dilimizni ham, qo'limizni ham, oyog'imizni ham, ko'zimizni ham, quloqimizni ham yaxshiliklar sari yo'naltirmoqligimiz, yaxshilik yo'liga iltifot qildirmoqligimiz albatta zarur bo'lar ekan. Alloh haq subhanahu va taolo o'zini muborak kalomi Qur'oni Karimda ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ogoh bo'linglar, mu'minlarni qalblari Allohni zikri bilan munavvar bo'ladi deydi. Agar bir zikrda bo'ladigan bo'lsak, tasbihda bo'ladigan bo'lsak, istig'for tavbada bo'ladigan bo'lsak, la ilaha illallohni ko'proq aytadigan bo'lsak, albatta bu narsalar go'yo uyimizdagi eng zarur bo'lgan ro'zg'or asboblaridan pichoqni olaylik. O'tmas bo'lib qoladigan bo'lsa, temirchiga olib borib chaqlatadigan bo'lsak, oilamiz ham, ayolimiz ham, muhtaram onalarimiz ham, qizlarimiz ham mazza qilib uni kerakli narsalarga, foydali narsalarga duo qilib ishlatishadi. Qalbimizni ham zangini ketkazadigan narsa, qalbimizni ham ana shunday kirlardan poklaydigan eng katta shifo muolajasi bu Ramazon ekan. Ramazonda shaytonlar zanjirband qilingan, biz uchun imkoniyat darvozalari ochilgan ulug' oy. Mana qorilar Qur'on o'qiyapti. Barcha masjidga kirsangiz, haqiqatda ham har bir bulbulning o'zini ohangi bor. Har bir gulning o'zini alohida hidi bor. Undan biz demakki foyda olmoqligimiz lozim. Ulardan o'qimoqligimiz, o'rganmoqligimiz lozim. Nima bilan? Nima uchun u ta'sir qilish kerak? Ta'sir qilishligi zikr bilan bo'ladi. Agar zikr qilsak, odob axloqimizni go'zal qilsak, mu'minning nima ish qilsa sharafi go'zal bo'ladi. Nima ish etsam, nimaga amal qilsam, bugundan boshlab hayotim albatta haqiqiy komillikka intiladi degan savollar bilan nafsimizni hisob-kitob qilib turadigan bo'lsak, ey Alloh, bugundan boshlab boshqa musulmonlar haqida chiroyli gumonda bo'laman. Ey Alloh, bugundan boshlab tavakkulimni chiroyli qilaman. Ey Alloh, bugundan boshlab o'zim muhtoj bo'lib tursam-da, o'zga musulmonlarni isor hojatini o'zimdan baland deb bilaman. Ey Alloh, bugundan boshlab haqiqatan ham Qur'oni Karim fazilatida nima aytilgan bo'lsa, amal qilishlikka harakat qilaman deb va'damizni chiroyli qilib, niyatimizni go'zal qilib, maqsadimizni buyuk qilib, Alloh haq subhanahu va taolo tarafiga yolvorib, unga yo'llanib, u tarafga ko'zimizni, so'zimizni, qalbimizni, hayotimizni, barcha niyatlarimizni pokizaligi bilan buriladigan bo'lsak, albatta Alloh taboraka va taolo duolarimizni ijobat qiladi. Qur'oni Karimda ham, payg'ambarimiz alayhis salom o'zlarini sharaflagan hadislarda ham u kishining ana shunday la ilaha illallohga jonini fido qilgan sahobalarning hayotida ham hammalari ilm bilan birgalashib, amal ularda birga bo'ldi. Agar biz bugun ilm yetarlik berilyapti, ijtimoiy tarmoqlarda kitoblar yetkazilyapti, ustozlarimiz gapirishyapti, imom xatiblarimiz gapirishyapti, ulamolarimiz to'xtovsiz dinning mag'zini, mantiqini, mazasini yetkazishyapti, biz nima uchun yuksalmayapmiz? Bitta narsada amalimiz ozroq xolos. Agar men o'zimni amalimni chiroyli qilsam, ahliyamni chiroyli qilsam, jujuqlarimni chiroylik amalini go'zal qiladigan bo'lsam, oilamda diyonatim sharafini chiroylik yo'lga qo'yadigan bo'lsam, buning uchun o'zim unga munosib, mutobiq bo'lib, uyga kirishimdan, chiqishimdan tortib, ahliyam bilan, farzandlarim bilan muomala munosabatimda dinimni buyruqlariga muvofiq amal qiladigan bo'lsam, albatta hammamiz birgalashib bu borada bitta yoqadan bosh chiqaradigan bo'lsak, inshaalloh robbil alamin, albatta Allohni dinini sharaflagan bo'lamiz, yuzimiz bu borada yorug' bo'ladi, ibodatlarimizning samarasi tez ijobati qalbimizda ham, harakatimizda ham, qadamimizda ham, yuzimizdagi nurda ham, bir-birimizga muomala munosabatimizda ham, hattoki oldi berdilarimizdagi ahd vafolarimizda ham, barcha-barchasida u qo'ni qo'shni bo'ladimi, ota-ona bilan bo'ladimi, do'stiyorlar bilan bo'ladimi, xalqimizni boshqa bir millat vakillari bilan bo'ladimi, mamlakat aro munosabatlarda bo'ladimi, elatlar aro bo'ladigan muomalada bo'ladimi, albatta bizda
yüksek uzgarış buladı. Nima uchun? Alloh subhanahu va taolo o'zining muborak kalomi Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim va law anna ahlal qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Ey Rasululloh, ey erka toyim, ayting ummatlaringizga, fazilatli bandalarimizga, agar ahli mamlakatlar, ahli qaryalar, qishloq ahlilari iymonlarida sodiq bo'lib, taqvolarida bardavom bo'lib, qo'rquvlari Alloh taolodan chiroyli bo'ladigan bo'lsa, ularga muammo bo'lib turgan narsalarni biz barham qildiramiz. Osmon va yerdan keladigan rizq yo'llarini, baraka yo'llarini, saodat yo'llarini ochib qo'yamiz deb Alloh taboraka va taolo o'zini kalomida va'da qilyapti. Agar biz mana shu yuqoridagi aytilgan masalalarga, ulamolarimizning suhbatlariga, ustozlarimizning nasihatlariga quloq tutib boradigan bo'lsak, dehqonning misolidagi saxovatni ko'ramiz. Dehqon qo'rqmasdan qishdan chiqib, mana yozda, bahorda yerni chopadi, kurtaklaydi, ko'chat ekadi, urug' sepadi. Himmatini qarang, katta ro'zg'orlik oilasidan orttirib yerga himmat qildi. Alloh unga barakot beryapti. Uni ijobatiga, xirmoniga, hosiliga, unumiga kengchilik beryapti. Biz ham qalbimizni ishlovini yuqoridagi aytilgan ilohiy ta'limotlarga amal qilishlik bilan uni chopig'ini qilib turadigan bo'lsak, muhabbat bilan uni kurtaklab turadigan bo'lsak, tashqaridan kelayotgan ijtimoiy tarmoqlarda bo'ladimi? Boshqa bir insonlar orqali g'alamuslik niyatli nosog'lom e'tiqod vakillarini ba'zi bir xalqimizni tinchligini, osuda hayotini, mana shunday munavvar dinimizga berilgan bag'ri kengligini ko'ra olmayotgan, asal ustiga surkalgan zahru zaqqumlik ularning yomon niyatlaridan sog'lom e'tiqodimizni mustahkam qiladigan bo'lsak, ham dunyoyimiz, ham oxiratimiz obod bo'ladi. Alloh taboraka va taolo Ramazon oylarini barcha mu'min musulmonlar xonadoniga muborak aylab, bu oylar so'nggi oyimiz emas, bu Qur'on oylari yana ko'p yillar umrimiz mazmuni osuda gultoji bo'lishligini yaratgan Parvardigor muvaffaq aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.